Qani, пеноблок ni tashlang. Пеноблок. Газоблок ni tashlang. Mana, ko'rishingiz mumkin, shunday mustahkam. Bu yerda пеноблок hamda газоблок apparatlari bor. Uskunalarini bemalol olib, xarid qilib, siz mana shunday mustahkam пеноблок hamda газоблок ishlab chiqarishingiz mumkin bo'ladi. Eng qizig'i, siz xohlagan to'lov usullarida bo'lishi mumkin. Пеноблок imiz komplektlarida пена generatori, kompressori yangi, лойбачок i, 3 ta qolipi, 60 ga 20 30 lik razmerda ushbu bloklarni chiqaruvchi va mana bu yerda сейсмопояс va kolonna uchun mana shunday qoliplari bepul tarzda qo'shib beriladi va mana bu yerda 1000 ta g'isht chiqaruvchi geli va mana bu komplektlari ham birgalikda qo'shib beriladi. Narxi nechi pul deb o'ylaysizlar? O'zbekiston bo'yicha yetkazib berishi bilan 950 dollar, vodiy bo'yicha bo'ladigan bo'lsa yoki kelib o'zingiz olib ketadigan bo'lsangiz, 850 dollardan. Endi sizlarga газоблок ishlab chiqaruvchi uskunalar haqida gaplashamiz. Demak, bu yerda asosiy buni yuragi bo'lgan mana shu мешалка si. Bu мешалка si 220 volt ishlaydi uy tokida va buni bir hajmda 0,25 kubani bemalol ishlab chiqarsa bo'ladi. Va buni quygandan keyin qoliplari maxsus ikkita bo'ladi. Заказ ga qarab 3 ta, 4 ta bemalol qilib berishlari mumkin bo'ladi. Bir dona qolipi 230 dollar turadi. Mana bu yerda резка si, suv isitish, bilasizlar, bu issiq suv bilan ishlaydi va qo'shimcha 1 tonnali suv idishlari. Jami komplektlarimiz mana shundan iborat bo'ladi. Buni O'zbekiston bo'yicha доставка si bilan birga bo'lsa 2200, o'zingiz kelib olib ketadigan bo'lsangiz, 2000 dollar bilan olish imkoniyatiga egasiz. Va kuniga 4000, 5000 so'm bir donasidan, bitta blokdan foyda qilish imkoniyatiga egasiz.